Aylantiramiz, aylantiramiz. Shu tezroq, tezroq, tepa yoqda harakat qilsin, то что быстрее aylansin, tezroq. Tushuntira oldimmi? Agar yaxshilab aylantirmasa, seni urishi mumkin. Aylantirdik, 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 maksimal 10 sekund tezroq aylantiramiz, aylantiramiz, aylantiramiz. Всё, быстрее, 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 быстрее. Время dedim, voy, hop, ketdi. Ya, men yuraman. Qo'ling ko'tar. Sen bunaqa paytda nokdaun holatasan. Nokdaun holatasan. Sen harakat qilishing kerak, balans ushlash, iloji boricha. Boshing aylanyapti, aylanayotgan tarafga ketish kerak, bu yoqqa yurish kerak. Либо urish kerak, либо kirish kerak. Самое главное, o'zingni восстановить qilishni bilishing kerak bunaqa payt. Tushuntira oldimmi? Ochuv jang kirishib ketish kerak emas. Bunaqa paytda такой легкий удар bo'ldi, глубокий qulaydi. Biz hozir nokdaundan chiqish holatini o'ylaymiz. Tushuntira oldimmi? Ochuv jang qilmaymiz, yuramiz, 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 yuramiz. Yoki клинч yoki проход. Qochamiz, uryaptim, kelaversin. Самое главное, joyida turib qolmaydi. Выход защита опасна. Tushuntira oldimmi? Sal серьезный roq qaraydi, bu oddiy задание bo'lgani bilan, lekin jangda eng ключевой задания lardan bittasi, задача lardan. Mana shu pozitsiyadan, mana shu etaplarda chiqishimiz mumkin. Ko'rinmagan joydan dam удар keladi, bo'ldi, nokdaun utasan. Nokdaunga tushgan odam oyoq qo'li уже отказ qilish boshlaydi. Tushuntira oldimmi?